Keling. Yo'q, oling pulingizni. Voy, arazli urmasizchi, to'yga sarpo qilish kerak undan. Yuring. Hop, yuring. Yuring oldimda, voy. Eshikni ochib bering menga. Ha, qoching, qani ochaman. Mana qarang, faqat мужской narsalarga yopishib olmang, bo'ptimi? O'zim bilaman, qoching. Yo-mayo. Wow, вам двойка. Wow, BMWmi? Mana shu menga. Yo'q, yo'q, sizga Mercedes yarashadi, menga BMW yarashadi. Yo'q, bundan keyin bular мужской, женский tovarga o'tib tanlang. O'zim sarpam, o'zim qilaman. Ishingiz bo'lmasa menga. Bo'lmasa men mana Timberlake'ni olaman. Original. Bular bilasizmi, Amerikadan keladi. Hammasi to'g'ri Amerikadan keladi. Mana, mana. Tramp kelib keladi, ko'ryapsizmi? Tramp hidi yoqmaydi menga, menga. Ha. Mana. Keling, boshqasi. Voy, voy. Mana shu qilaman. Yo'q, bular qimmatda. Men ko'p. Voy, o'zim qilaman, sarpamni xavotir olmang. Unda keyin mana uni olamiz. Ikkalamizga. Мужской olaylik, almashtirib almashtirib kiyaveramiz. Ha, bir xil bo'ladi. Tamam. Mana mana bu Puma, o Nike. Original. Voy, original bu Nike. Voy, 17 yil kiyaman men buni. Ayab, Ismi, Lov ismi nima? ayab, ayab kiyaman. Hech bo'lmasa bitta shundan oling, ishdan kelsam ayol kutib olgandek bo'lsin, o'rtog'im emas. Xo'p, jonim, bitta olaman. Yetadimi bitta? Ha, yetadi. Lekin mana bunaqa parfyumeriyalar американский emas. Siz tabiiy go'zalsiz. Rahmat. Xatayli. Endi jonim qo'ysangchi. O, ana sarpani ham qildik. Endi bu yoqda to'y tezlashtirish kerak. Men sizga nima dedim? Kechirim so'rash kerakmi? Ha. So'raymiz Ahmadga qarab. O'rtoqlar, mana shu USA Toshkentga kelaverasizlar. Такой biz ham sarpani shu yerdan qilyapmiz. Manzil shunday, o'zbek filmi to'g'risida USA Toshkent, hamma mahsulotlar американский. O'tiring. Oching eshikni. Bir marta ochib bering. Yo'q, o'zi ochasiz. Bering, ushlab turaman. O'tiring rulga. Sen arazlama, go'zalim.